Italiyani bazasi shu yerda. Ya'ni buni odamni uyda emas, 40 yildan beri ochirib, shu yetishtirib sotyapti. Italiyani endi ochirgani yo'q, endi mana yaqinda boshlagan. Aprelda boshlaganman. Aprelda boshlagan, 2026-yil. Bugungi kunga avgustda, 6-avgust olib qo'ydi. Ana buni qaranglar, мужик lar. Rosa tozasi, Toshkentdan olib kelganman men. Ilgari o'zimizni xonaki boqibmiz. Xonakidan boqib yurib, mana o'zi ochirib. Olmaysiz koshonalardan. Bu butun O'zbekiston taniydi buni. Buni klientlari, qardollari, muxlislari bor. Mana buni qarang. Qanchani? Yar ishqida kuyganlardan mana surang meni vayronalardan. Hoji akamni, hoji buvamni 6 oydan beri video qilgani yo'q edi.